Bismillahirrahmanirrahim. Akalar o'zlaringiz baho berasizlar. Kech vaqt, shom vaqti video olyapmiz. Kunduzi ham nasibsiz yana video obzor bo'ladi, xudo xolasa. Onli tushuntirishlar bo'ladi. Hammasi qayerga nima qo'yilgan, hammasini aytib o'tamiz. Metan bakti, bachogini ham ko'ryapsiz. G7 faralar qo'yilgan, lampochkalar. Faralar polni polirovka bo'lgan. Bitta sal sarg'ayganlik usti, lekin polirovka qildirdik, ancha tiniq bo'ldi. Lekin ko'rsatishlar juda tiniq. G7 turibdi ichiga. Yangi nomer to'xtak, bir kun bo'ldi. Asıl patvarnik yo'qdi. Balonlar 100% yangi. Diskalar 100% yaponskiy. Patvarniklarga qarang. Baho berasiz akalar. Yopda eshigini. Yonishini qarang. Maşallah. Tipda gabaritni chiroq salab qo'ydik. Patlarning chiroqchalar ana yonadi. Ham pavorotning yonadi, ham patlarning gabaritni chiroqchalar bular. Akalar, baho beramiz, baho. O'zimiz uchun juda yurakdan ishladik, bir 5 oy deganga taqlab chiqdik. Yana zakazda bo'lsa qilaveramiz. Prosta normalni odamning mehnatiga pul beradigan odamlar bo'lsa qilib beramiz akalar. Yoki mayda shular gaplar yoki mayda gaplar yoki qanday desam, past ketishliklar salgina to'g'ri kelmaydi-da, chunki mehnatga arzimaydi-da. Ko'ryapsizlar? Baho beramiz akalar. Rahmat hammaga ko'rgan videoni ko'rganlaringiz uchun. Yana videoni chiqaramiz arzon qilib. Ishlarni ham bir qator ko'rsatib ketamiz. Polik, chexol mana. Chexollar hali kunduzi chiroyli ko'rinadi, xudo xolasa. Spalnilik akalar bular, spalnilik. Yana qaytarib o'tamiz, spalnilik. Orqasiga yana o'zini materiali bo'ladi, yotish uchun. Hamma narsasi ishlaydi. Kondisionergacha ishlaydi akalar, xudo xolasa kondisionergacha ishlaydi. Moshin polni full komplektatsiyada deylik-ku. O'sha fulliga harakat qildik. Podiyomni oldidan qo'ydik. Rahmat hammaga.